O'zbekiston akkreditatsiya markazi davlat unitar korxonasi tomonidan aniq o'lchashlar, sifat va xavfsizlik kafolati mavzusida press-tur uyushtirdi. Unda ommaviy axborot vositalari xodimlari O'zbekiston milliy meteorologiya institutining laboratoriyalari faoliyati bilan yaqindan tanishdilar. Harorat, ionlashtiruvchi nurlanishlar, fotometriya va optik kattaliklarini o'lchash kabi bir qator laboratoriyalarda mahsulotlar sifatini baholash, sinovlarni olib borish ishlari amalga oshiriladi. O'zbekiston akkreditatsiya markazi davlat unitar korxonasi mutaxassislari esa laboratoriyalarning standartlash bo'yicha qay darajada to'g'ri va aniq ish olib borayotganini baholaydilar. O'lchash orqali bizga ma'lumot yetkazib beradigan qurilmalarni barchasini o'lchash qurilmalari desek bo'ladi. Ular bozorlardagi tarozilar, yoqilg'i quyish shoxobchasidagi yoqilg'i quyish kolonkalari, tezlik o'lchash radarlari, inson tanasi haroratini o'lchash vositasi, termometrlarimiz, inson qon bosimini o'lchash tonometr o'lchash vositasi va shu kabi bir qancha vositalar. Bu turdagi qurilmalarni ham to'g'ri ishlashini nazorat qilib turadigan laboratoriyalar mavjud. Ushbu laboratoriyalarning ham belgilangan talablarga muvofiq ishlayotganligini ko'rsatish uchun akkreditatsiya markazi tomonidan bu kabi laboratoriyalarning faoliyati baholanadi. Endilikda mazkur akkreditatsiyadan o'tgan laboratoriyaning sertifikatini olgan mahsulotlar xorij bozorlariga texnik to'siqlarsiz kirib borish imkoniga ega bo'ldi. Joriy yil sentyabrida markazning ikki nufuzli tashkilot bilan imzolagan bitimi natijasida O'zbekiston mahsulotlarining jahon bozoriga kirib borish tartibi osonlashdi. Bugungi kunda akkreditatsiya qilish bo'yicha ikkita yirik xalqaro tashkilot mavjud. Bular xalqaro akkreditatsiya forumi va laboratoriyalarni akkreditatsiya qilish bo'yicha tashkilot, ya'ni ELAC. Bugungi kunda O'zbekiston akkreditatsiya markazi davlat tashkiloti ushbu tashkilotlarning faoliyatida to'laqonli a'zo sifatida faoliyat yuritmoqda. Bu jarayonga kirish albatta oson bo'lgani yo'q. 2021-2022 yillarda bo'lib o'tgan paritet baholash natijasida xalqaro e'tirofga erishdik. O'zbekiston akkreditatsiya markazi davlat unitar korxonasining laboratoriyalar akkreditatsiyasi bo'yicha xalqaro hamkorlik hamda xalqaro akkreditatsiya forumining a'zosiga aylanishi bilan mamlakatimizda ishlab chiqilgan mahsulotlar 120 ga yaqin davlatlarning bozor rastalaridan ortiqcha qiyinchiliklarsiz o'rin olish imkoni paydo bo'ldi. Shahnoza Haydarova, Sirojiddin Husanov, Yoshlar.